Bo'lim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz obunachilar, xabaringlar bor. Biz AKUKA komandasi hozirda mashina topshirish jarayonidamiz. Biz hozir 20-chi tur glavniy prizlarimizdan ko'rib turganingizdek, Hyundai Elantra avtomashinasini biz hozir bir obunachimizga topshirdik. Bir narsani aytib o'taman, bu opamiz juda ham tanish. Assalomu alaykum xolajon. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi kelibdilarmi? Sizlar tanishsizlar, oldindan mashina yutgansizlar, adashmasam. 5-yanvar kuni Honda Crider avtomashinasini yutib olgandik va yutug'imizni 5-yanvar kuni olib ketgandik. Shu yerdan. Yangi yil yutug'ini olgandik. Bu ikinci mashinamiz. O'yinimizni kim o'ynagandi, opajon? O'yinimizni Peterburgda ukam o'ynagan. Ukas, Bu ikinci avtomobil. Bu ikinci avtomobil. Molodes, super. Xursandmiz. Super. Bizni qo'shnilarimiz ham yutib olishgan. Shuning uchun hammamiz xursandmiz sizlarning ishlaringizga. Rivoj, baraka, rahmat. Gullab, yashnab, ishlaringiz yanada rivojlanib ketsin. Barcha musofir yurtda yurgan hamyurtlarimiz shunaqa yutuqlarni olib, xursand bo'lib, yaxshi kunlarga ishlatish hammasiga nasib qilsin. Rahmat, tilaklar uchun. Juda ham xursandmiz. Bolakayga ham alohida rahmat. Sizga ham rahmat. Rahmat. Hammaga shunaqa bersin, nasib etsin dedik. Xolajon, xursandmisiz? Xursandman juda ham. Endi bitta chiroyli duo qilib berasiz, obunachilar ko'rib turibdi. Ikkinchi marta mashina o'tish, bu super xolajon. Alhamdulillah, Rabbilalamin, vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammad. Ey Allohim, mana shu kunga yetkazganingga shukr. Mana shunday chiroyli kunlarda, Ramazon oylarida turibmiz. Hammaga mana shu yaxshi kunlar nasib etsin. Sizlarga omad, rivoj tilayman. Sog' bo'lingizlar. Doim mana shunday yutuqlar bir-biringizni insonlarni xursand qilingizlar. Biz ikkinchi marta mashina yutib olyapmiz. O'g'lim tarqasin. O'g'lim ham sog' bo'lsin. Xudo xolasa isinaman. Bolalarni yoniga kelsin, yonimizga sog' bo'lsin. Bundan keyin yana bundan-da katta yutuqlarni yutish nasib bo'lsa aylasin. Sizlarga katta rahmat. Musofirlarga ham tilagim, ular ham o'ynarsin, rost ekan. Mana ikkinchi marta yutib olyapsiz. Ularga ham omad tilayman. Aytganingizga rahmat, xolajon. Ahmadjon, sizga ham rahmat. Qizim, sizga ham rahmat. Sog' bo'lingizlar. Sizga ham rahmat hammalaringizga. Hammalaringizni tabriklayman ro'za Ramazon oylari bilan, kelayotgan hayit ayyomlari bilan. Sog'-salomat bo'lingizlar. Yaxshi kunlarimiz doim ma'lum bo'lsin. Rahmat, xolajon. Aytganingiz kelsin. Maza qilib haydab yuradi endi obunachilar. Mana ko'rdi. Hamma xursand. Xolajon, kalitlarimni sizga topshiryapman. Hayajonda. Qulluq bo'lsin ikkinchi marotaba. Biz oldi sotdi ishlari mana ko'rib olasiz bir qator. Topshiryapmiz. Qulluq bo'lsin. Rahmat. Sağ bo'ling. Men aytdim-da, buni bermasligim mumkin edi. Hech kim hech narsa pretenziya qila olmasdi, lekin o'yin shunchalik haqqoniyki, qayta-qayta yutib olib, mana o'rtada bu yutuqdan tashqari ham mayda-chuyda bunaqa 100 dollar mayda pulitlar, ha, juda ham qadarishdan juda ko'p yutib oldi. Ishlaringizga lohim. Hamisha Alloh sizlarni qaroq. Bu o'yinimizga nechta bilet olgan ekan endi? 4ta. Voy, 4ta. Bitta qadarishdan 3ta sotib olgan ekan. Har safar shuni oladi. Malades. Omad kelib. Ha, 100ta ochgan. Malades obunachilarga. Obunachilarga ochgan. Mayli, sog'-salomat, yaxshi kunlarda ko'rishlilik nasib qilsin. Xolajon, sizlarga ham kelganinglar uchun maza qilib haydab yuringlar endi. Kulli bo'lsin yana bir bor. Xursandmiz. Bitta rasmga tushirib qo'ying. Yo'q.